Zor mag'lubiyat. 20 asrdagi kommunizmning gullanishi va halokati. Avtori Zbigniew Brzezinski. 2-bob davomi. Cho'ng suiqasdlar Sovet tuzumini qurishning mahsuloti. Sovet tuzilmasi kollektiv qirg'in qilishga agishib paydo bo'lgan, taraqqiy qilgan va byurokratlashgan. Eng oxirida o'z o'rnini tiklagan. Ammo bu jarayondagi eng gavdalik bir nuqta bo'lsa, garchi bu jinoyatlar sodir bo'lgan bo'lsa-mu, ammo Stalin Sovet ittifoqining hukmronlik qatlamidagilar va zo'r bir qism yangi shahar aholilariga Sovet ittifoqining haqiqiy natija qozonganligini muvaffaqiyatli holda his qildirdi. U shuning uchun bu nuqtani ishga oshira oldiki, u kishilarga uning siyosati va o'zi bilan Sovet ittifoqi jamiyatini o'zgartirish, sanoatlashish bilan shaharlashishni zo'r kuch bilan ilgari surishning zich munosabatli ekanligini his qildirdi. Shunda qilib, nurg'unlagan Sovet puhralari Stalin davri jamiyat belgilik taraqqiyotga erishgan, Sovet ittifoqi tarixiy xarakterlik cho'ng sakrab ilgirlashlarni ishga oshirgan, hatto kishilar davlatning muvaffaqiyat qozonganligidan haqiqiy iftixorlanadigan davr deb qardi. Aldı bilan Nikita Xrushchev 50-yillarning oxiri va 60-yillarning boshlarida, keyin Mikhail Gorbachev 80-yillarning oxirida Stalinning jinoyatlarini oshkorladi. Nurg'un oddiy Sovet puhralarining buningga qaytirgan inkaslari kishini gangirtib qo'ydi. Ziyolilar va ziyonkashlikka uchrag'uvchilarning tuqqanlari va do'stlardan sirt, odatdagi ommaning inkasi nihoyat sus bo'ldi. Bu xil inkas ma'lum darajada Rossiyaliklarning razil o'tmishning oshkorlanishi, dushmanlarning foydalanib ketishidan ansiraydiganligini tushuntirib berdi. Shunga doim mundaq bir qarash paydo bo'ladi. Stalinizm davrida qo'lga keltirgan ulug' natijalarni supurib tashlashga bo'lmaydi. Ba'zi puhralar Stalinning ziyonkashligiga uchraganlarning nomini asliga keltirishga qarshi turdi. Sababi bunda qilganda o'tmishga adil bo'lmaydi. Sovet ittifoqining obro'yi ziyonga uchraydi. 1987 yil 7 ayning 23 kuni Haqiqat gazetida e'lon qilingan o'qirmanlardan kelgan ta'sirlik xat degan maqola ham vakillik xarakterga, ham o'yg'itish roliga ega deyishga bo'ladi. Maqolada partiya gazeti nurg'un xatlarni topshirib oldi. Xatda kishilar hozirgi zamon Sovet ittifoqi tarixiy asarlardagi Stalinizmga qarshi xohishidan andish qilganligi va umidsizlanganligini ifodaladi deyilgan. 74 yoshli o'qirman Vasiliy Petrovich Peshkitov Stalin paydo qilgan terrorlik eng og'ir vaqtlarda u aran 24 yoshda edi. Din kelgan xatda deyishcha, u faxrlangan holda vatan uchun, Stalin uchun degan shuarni qattiq to'lab, natsistlarga qarshi urushga atlangan. Bu misol kishilardagi keng turda mavjud qarashni aniq tushuntirib berdi. Peshkitov yana kishilarning bu shuarning sodiqligiga, qilch gumanda bo'lishiga qandaqmi yo'l qo'yg'ili bo'lsin deydi. Aslidagi qarashlardan voz kechishni aniqlik xohlamaydigan bu qeri xetini oxirlashtirganda Stalinga qarshi harakatning aldamchilik va haqiqatni burmalash asosi qurilgan deb ayiblaydi. U nemishqa aldamchi muhokamalar obro'yli jurnallarda e'lon qilindi deb so'raydi. Haqiqat gazeti o'zining obzor maqolasidami yuqorqi xatda nurg'un kishilarning o'rtaq ko'z qarashini ifodalaganligini aytib, bu peshqadam askar mubolag'a qilyaptimi yoki atay sirliqlashtiryaptimi?
Yo'q. Kelgan xatdan uning butunlay mubolag'a qilmaganligiga hukm qilg'il bo'ladi. Nurg'un xatlar tahrir bilimining xizmat ustili ustida zo'r ko'p sondagi o'qirmanlar o'xshash necha savolni so'raydi. Faqat doirasi intayin keng xolos. Qandaqsiga ashundaq oydinlashtirishga amal bo'lmagan, xilma-xil o'zaro ziddiyatlik va mazmuni tamoman o'xshamaydigan nurg'un hodislar, cho'ng kichik voqealar va paketlarni qandaq qilganda hammani bir ramkaga selib, birli formula, ya'ni shaxsga cho'qinishga yig'inchoqlig'i bo'ladi. Buning xatoligimizni, pasib hodislarni, jinoyatlarimizni sotsialistik tuzum va leninizmga xiloflik qilgan partiya ichidagi turmush mezonini, yana davlatni sanoatlashtirish, yezigiligini kollektivlashtirish, madaniyat inqilobi, vatanni qo'g'dash ulug' urushi va urushdan keyingi xalq egiligini asliga keltirish xizmatini qandoqmi ayibligili bo'ladi? Bizning qo'rqmas ro'yimizga, qizg'inligimiz, yoshlik bahorimiz va bizning marshlarimizga yana qandoq baho berishga tegishlik? Ajiba biz bularning hammasidan biroqli voz kechamdiq. Zalim Stalin o'lib 30 yildan keyingi bugungi kunda zo'r sondagi maqolalarda uning jinoyatining ko'lami va dahshatligi oshkor etib tashlangandan keyin Stalinizmning shuhrati bir qism Sovet ittifoqi puhralarida qaytadan bosh ko'tardi. Bu Stalinning hech bo'lmaganda bir qism Sovet ittifoqi ommasining qalbida yanala bir ulug' shaxs ekanligini isbotlaydi. Stalin yana davlat sirtiga o'zining hukmronlik usulining to'g'riliqini nihoyatda muvaffaqiyatli holda isbotlab berdi hamda ba'zi chet elliklar uning haqiqatan muvaffaqiyatlari bor degan qarashga keldi. Masalan, nurg'un g'arblik obzorchilar ko'p yillardan beri uning Rossiyada paydo qilgan terrorlikni ayblashni xohlamadi. Aksicha, uning Rossiyaga ato qilgan sanoatlashishga havas qildi. Şoňa nurg'un kishilar Stalin davri jamiyatda g'oyat zo'r o'zgarish bo'lgan yezi iqtisodini shahar iqtisodiga asosiy jihatdan burilishni ishga oshirgan ushqandak ilgirlagan davr deb qaraydi. Ma'lum ma'nodan aytganda, yuqorqi qisman ahvollar haqiqat. Stalinning rahbarligida Sovet ittifoqi haqiqatan taraqqiy qilib, mo'yim sanoat davlatiga aylandi. Zo'r miqdordagi nüfus yezlardan shaharlarga eqib kirdi. Tuzumlashgan markaz umumyuzlik kontrol qilgan sotsializm tuzilmasi barliqqa keldi. Sovet ittifoqi iqtisodimi izchil bir qadar yuqori sur'at bilan davomliq oshdi. Sovet ittifoqining hukumat statistikasiga asoslanganda birinchi 5 yillik plan ichida Sovet ittifoqi xalq egiligi kirimi 4 hassa oshgan. Yillik eshish nisbati yuqori bo'lganda 15% ga yetgan. Bu ahvol nüfusning zo'r ko'lamda eqishini talab qiladi. Natijada 13 yil ichida shahar nüfusi 1 hassa oshgan. 1928 yildan 1940 yilgacha elektr kuchi yillik ishlab chiqarish miqdori g'oyat zo'r eshib 5 milliard kilowatt soatdan 48 milliard 300 million kilowatt soatga yetgan. Polatning yillik ishlab chiqarish miqdori 4 million 300 ming tonnadan eshib 18 million 300 ming tonnaga yetgan. Stanokning yillik ishlab chiqarish miqdori 2000 dan 58400 danaga yetgan. Mashina yillik ishlab chiqarish miqdori 8000 danadan 145 mingga yetgan. Ikkinchi dunyo urushi arifasida Sovet ittifoqining sanoat ishlab chiqarish miqdori butkul xalq egiligi miqdorining 84,7%ni egillagan. Sovet ittifoqi hukumat xabaridagi sonliq ma'lumotlar sal oshirib etilgan bo'lsa-mu, bu zo'r natijalarni inkor qilishga bo'lmaydi.
Stalin davrining dastlabki iqtisodining uchqandek taraqqiy qilishi nima uchun g'arbdagi qisman kishilarning Sovet ittifoqida Stalin o'lgandan keyingi faqat 3 yil ichidala shunchalik komediyalik holda Stalinga qarshi harakat ko'rilganligidan qattiq hayron qolganligini qisman holda tushuntirib berdi. Bu harakat tövəndəki ahvalni jamoatchilikka oshkorlab berdi. Sovet ittifoqi xalqining nafrati nihoyat chunqur bo'lib, koni o'ch adovatlarni hal qilishga amalsiz. Xalq g'oyat zo'r azob oqibatga uchirdi. Zo'r sondagi gunohsiz puhralarga ziyonkashlik qilindi. Bularning hammasi Stalin muvaffaqiyatlarining ko'rinmas badali. 1956 yılı Xruşov danlıq nutqini e'lon qildi. 1961 yılı 22 qatimliq partiya vakillar qurultayida 2 qatimliq Stalinga qarshi dolqin ko'tarildi. Hamda Stalinga qarshi dokladlarni hujjat qilib tuzib chiqdi. Yuqorida deyilgan nutuq va hujjatlarda Stalin davridagi Sovet ittifoqi jamiyatining to'lagan g'oyat zo'r badali echib tashlandi. Texmi ayblashga tegishligi, garchi Sovet ittifoqining sanoatlashishi dastlabki mezgilda nihoyat tez taraqqiy qilgan bo'lsa-mu, ammo Stalin davrida Sovet ittifoqining to'lagan badalni Sovet ittifoqi ijtimoiy iqtisod o'zgarishi va zamonaviylashish andisi qo'lga keltirgan taraqqiyot surati dunyodagi boshqa rayonlardan tez bo'ldi degan qarash orqali aqlga uyg'unligini isbotlashga bo'lmaydi. Shundaqla bu xildagi aqliy xulosalarni axloq va haqqoniyat tarafda turib demaslik put terab turolmaydi. Bu qarash haqiqatga uyg'un emas. Har qaysi davlatlarning iqtisodiy taraqqiyotini o'zaro selishtirganda Yaponiyani misolga oladigan bo'lsak, mayli Meiji yangilikqa ko'chishdan keyingi 19-asrda bo'lsin yoki 2-dunyo urushidan keyin bo'lsin, Yaponiyaning taraqqiyot surati boshqa davlatlardan ko'rinarlik yuqori bo'ldi hamda ko'p odam o'lmadi. O'xshashla 20-asrda Italiya zamonaviylashtirish qurilishi jihatda Sovet ittifoqiga qaraganda texim yaxshi natijalarni qo'lga keltirdi. Ya'ni 21-asrning boshlarida Italiya bilan Rossiyani jamiyatining iqtisodiy ko'rsatkichi umumiy jihatdan o'xshash edi. Eng oxirida intayin mo'yin bir nuqta bo'lsa, Rossiya 1890-yildan 1914-yilgacha Stalin davridan texmi tez bo'lgan iqtisodiy taraqqiyot suratini izchil saqlab kelyapti. Stalin Rossiya puhralarga odam ishongisiz darajada ziyonkashlik qildi. Qilchi ajablanarlik emaski, hatto Mikhail Gorbachevni o'z ichiga olgan hozirgi Sovet ittifoqi rahbarlari turli amallar bilan Gitler Germaniyasi qad ko'targan ahvolda sanoatlashish va kollektivlashtirish jarayonida belgilik ijtimoiy badal to'lash aqlga muvofiq ekanligini isbotlashga urindi. Hozirgi Sovet ittifoqi rahbari yozib chiqqan Islohot va yangi tafakkur degan kitobida 20-30 yillik sanoatlashish haqiqatan favqulodda qattiq sinoq bo'ldi. Biz hozir bugungi nuqtai nazarda turib bu savolga javob beradigan bo'lsak, sanoatlashish kerakmi yo'q? Ajaba bizga o'xshash bir cho'ng davlat sanoatni taraqqiy qilgan davlatga aylanmasa, 20-asrda mavjud bo'lib tura olamdi? Yana boshqa bir sababdimi oson ko'rib olg'ili bo'ladi. Ayni vaqtda sanoatlashish musofasini tezlatmay bo'lmaydi. Faşistlarning tahdidi 1933-yildan boshlab tez suratda oshdi. Agar Sovet ittifoqi kelib, Gitlerning urush mashinalarining ilgarilishini to'simasa, dunyo qandaq ahvolda qoladi? Davlatimiz xalqi 20-30 yillarda to'plagan kuchi orqali faşistlarni bitchit qildi.
Әгәр санаатлашыш болмаған болса, biz faşistlarning oldida tömürning sunuqimi bo'lmagan ahvolda qalatdiq, deb yozilgan edi. Әмма Совет İttifaqı cəmiyyətidəki hər sahəni zil-zilga salğan qarar 1933 yılı emas, bəlkə 1928 yılda çıxarılğan qarardır. O vaqtda millatarizmlaşqan Germaniya təhdidi əmdil körülüşkə başlagan olub, Stalin salmaq talabbızda Angliyadan kelgan urush təhdidiga taqobil turdiganligini jakarlagan edi. Moskva Germaniya bilan aktiv holda harbiy va siyosiy hamkorlik o'rnatdi. Amaliyotda 1932 yili yozda Stalin ochiq-oshkor holda tövəndəki kapolatni berdi. Bu kapolatnoma Emil Ludwig bilan davran qilgan ko'rishda o'ttirg'i qo'ygan. Sovet İttifaqı gazetimi ko'zga tashlanib turadigan o'rinda xabar qilgan. Sovet İttifaqı Germaniyaning orzusiga xiloflik qilgan ahvolda Polsha chegarasining tajovuzlikqa uchramaslikqa kapolatlik qilishga tayyorlanmadi. Aniqki, qilchi mubolag'a qilmay aytganda, Sovet İttifaqı nisbiy aytganda mushundaq kichikkina ijtimoiy manfaat uchun o'z davlatidagi avomni shunchalik g'oyat zo'r qurbonlik bergizdi. Bu ahvol insoniyat tarixida ilgari ko'rilib boqmagan. Princeton Universitetining tarixshunosi Cyril Black yozgan selishtirma usuli bilan Sovet İttifaqı jamiyatiga nazar degan asarning, ya'ni bu asar Sovet İttifaqıning zamonaviylashish musofasini atrofliq va cho'nqur tahlil qilgan. Yakun qismida mundaq ko'rsatilgan. 50 yildan keyin kishi beshiga to'g'ri keladigan universal iqtisod va ijtimoiy ko'rsatkich bo'yicha radga tizganda Sovet İttifaqıning o'rnida cho'ng o'zgarish bo'lmagan bo'lishi mumkin. Erishgan cheklik materiallarga asosan hukm qilganda, kishi beshi bo'yicha hisoblaganda 1917 yildan buyanqi Sovet İttifaqı hech qanday davlatga yetolmagan yoki eshib ketolmagan. Bugungi kunda Rossiyaning oldiga tizilgan 19 yoki 20 davlat 1900-yili va 1919-yilimi Rossiyaning oldida turadi. Biroq hatto 50-yillar va 60-yillarga kelgandimi, g'arbliklar yanala mundaq bir nuqtai nazarda ching turib keldi. Tarixdan qaraganda Stalinizmda yaxshi bilan yomon aralashib ketgan bo'lib, o'zaro ziddiyatlik. G'arb davlatlaridagi kommunistik partiyalarla Stalinizm paydo qilgan tarixiy reallikni tushuntirish nihoyat tas deb qarmaydi. Ma'lum tarafdan qaraganda, ularning bu qiyinchilikqa petib qolganligini tushunishga bo'ladi. Stalinning davlati hokimiyat yurgizgan kommunistik partiyaning sotsializm qurishning birdan-bir amaliy misoli. Bu partiyalarning Sovet İttifaqıning kontrolligiga uchirganligini nazarda tutganda, ularning bu jihatda bak cho'ng tanlash imkoniyati yo'q edi. Tövəndəki paket Stalinning sotsialistik qurilish jihatdagi tajribasining 20-ci əsrdəki olimlarni nima uchun jalb qilganligini texmi echib berdi. G'arbdagi nurg'un olimlar tarixshunos Isaac Discher, ya'ni uning asarlarining nurg'un o'qirmanlari bo'lib, boshqalar hamisha naql elishidi. Tarqatgan ideyalarning ta'siriga uchragan. Bu ideya Stalinizmning barliqqa kelishi, tarixiy zarurlik, intayin ibtidoiy bir jamiyatga siyosiy vosita orqali zo'rliq kuch bilan sanoatlashtirishni tez suratda ishga oshirishda cho'qim zarur deb qaraydi. Xrushev qo'zg'agan Stalinni pash qilish harakati bu xil ko'zqarashni bitchit qilishga yordami nihoyat zo'r bo'ldi. Alexander Soljenitsinning Gulag Orli nomli kitobi Stalin
tarixda aktiv rol oynagan degan əfsanəni cəsəd sandıqıga selib, ən axırqı bir dal mıxni qaqdı. Hatta G'arb davlatlaridagi kommunistik partiyalarmo Stalinizmning hozirgi davrdagi bir siyosiy kulfat ekanligini tunib yetdi. İtaliya Kommunistik Partiyasi Sovet İttifoqining tarixini ayblashda to'limi yiroqlab ketdi. Ammo marksizmga moyil G'arbiy Yevropa ziyolilari Stalinni pash qilish harakatida uchirgan silkinish texmi cho'ng bo'ldi. Şoňa kişiler paydın-pay Stalinizmni kommunizm amaliyatidagi g'oyat zo'r xatolik, ibrat ilish va saqlanish kerak deb qaraydigan bo'ldi. Biroq Stalin paydo qilgan baloyi ofatning yiltizini Lenindan surishtirish kerak. Ya'ni u miras qoldirgan mustabid partiya va terrorchi maxfiy saqchilardan ko'rishga bo'ladi. Stalinning g'oyat zo'r byurokrat apparati hamma cho'qim avangard partiya bo'ysunish asosiga qurilgan. Mubada u partiya jamiyatni o'zgartirish xizmatini ustiga olsa, davlatning huquqini muqarrar holda kuchaytirish va kengaytirish kerak. Stalinning o'zi qoldirgan mirosi bo'lsa, davlatning zo'rliq kuchini qilch tap tortmay paydalanish orqali jamiyatga taqobil turib, ijtimoiy ijodchanlikni cheklab, har qandaq idrokliq yangilik yaratishni bir holatida ujuqtirdigan saqchi davlatini qurib chiqib, tabiiy alayda huquq tuzumini shakllantirib, hammani markazning siyosiy kontrolligi ostiga ilishtir. Stalinning bu mirosining zo'r ko'p qismi u o'lgandan keyinmi yanada mavjud bo'lib, hatto Xrushchev qo'zg'agan kuchli hujumdan keyinmi yanada hech nima bo'lmadi. Shunga Stalinizm Sovet Ittifoqi andisining shuhratini butkul dunyoda yo'qotib qolmay, Xrushchevdan keyin Leonid Brejnev rahbarligidagi 20 yildan ortiq siyosiy va ijtimoiy qashshoqlik ko'rildi. Davomi bor.